Kareler de kimnin bahtli buluştuğu adam aleyhisselam yerine düşken payette ait koyulunken formülası. Doğru mu? Dünya matahus köp bosa, pulum köp bosa, bahtli bulamanda öyle yaptı. Aksar adamların kellesindeki düşünce şuna kadar. Cennetim onam hem de devletim otam. Asosiysi jonamozlari da. Cennetim onam hem de devletim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hem de o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hem de padarchining tasbihlari. Shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Haqiqiy baxtsiz insonlar kimlar? Haqiqiy baxtsiz insonlar iymon xazinalaridan, ishonch zaxiralaridan mahrum bo'lgan muflislar. Muflis degani nima degani edi? Muflis degani bankrot degani. Hech narsasi yo'q odam degani. Bundaylar dunyoda yasharkan doimiy suratda hayotdan norozi bo'ladi. Doim g'azablangan bo'ladi, baxtsiz bo'ladi, doim xorlikda bo'ladi. Hayotidan doim shikoyat qiladi. Chunki ular iymondan yuz o'girishgan. Iymoni bor odam hayotidan shikoyat qilmaydi. Chunki unga shu kunni bergan Alloh subhanahu va taolo taqdirga yozgan ish bo'lyapti. Mo'min odam qazoi qadarga rozi bo'ladi. Alloh berdimi shu kunni? Alhamdulillah deydi. Mana shu iymoni kuniga rozi bo'lishlikka sabab bo'ladi, roziligi esa uni baxtli bo'lishiga sabab bo'ladi. Birodarlar, baxt bu insonning o'zini hayotidan roziligi. Baxt kuningizdan rozi bo'lishligingiz. Alloh azza va jalla mana shu iymondan yuz o'girganlar haqida nima deydi? Astagfirullah. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Mana shu qonun. Mana shu qonun hayotda ishlaydigan. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, albatta u uchun tang, baxtsiz hayot bo'lar. Bu qonun. Eslatmamdan yuz o'girsa, donka degani torlik degani, tanglik degani. Juda bir qattiqlik, qiyinchilik degani. Iymondan yuz o'girgan insonning hayoti shunaqa bo'ladi, garchi dunyosi juda ham katta bo'lsa ham. Garchi qo'lida shuncha katta bor moli davlat bo'lsa ham, iymon bo'lmaydigan bo'lsa, bu insonning hayoti tang bo'lishligini Alloh taolo aytayapti. Birodarlar, eslatmadan yuz o'girgan odam albatta tang hayot bilan kun kechiradi. Baxtsiz bo'ladi. Buni Alloh subhanahu va taoloning o'zi aytayapti. Eslatma bu din, eslatma bu iymon, eslatma bu hidoyat. Bu qonun. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas uning uchun tang hayot bo'lar. Ko'p qaytaramiz bu oyatni. Yodlab olinglar. Odam alayhissalom jannatdan yerga tushdi, qilgan xatosi tufayli. So'ngra Alloh taolo nima dedi? Faman tabi'a hudaya fala yadillu va la yashqa. Yerga tushdi odam alayhissalom o'zining ayoli Havona bilan, iblis ham tushdi. Mana bir-biriga dushman bo'lib tushdi. Endi Alloh hukmini aytdi. Bas mening hidoyatimga kim ergashsa, mana shu odam yo'ldan ozmaydi, baxtsiz bo'lmaydi. Qareylarda kimning baxtli bo'lishligi odam alayhissalom yerga tushgan paytda aytib qo'yilgan formulasi. Kim meni hidoyatimga ergashsa, adashmaydi va baxtsiz bo'lmaydi. Baxt bu hidoyat. Haqiqiy hayot bu iymon birodarlar. Kishi mana shu Alloh taoloning dinidan, hidoyatidan qanchalar uzoqlashsa, qancha uzoq bo'lib ketsa, uni baxtsizligi ham shuncha kuchayib boraveradi. Xuddi yonib turgan bir o'tni oldiga kelgan sari issig'i teyadi, uzoqlashganingiz sari u issiq yoriq sizdan uzoq bo'lib, qorong'uda sovuqda qolib ketganingizdek, hidoyatdan qancha uzoq bo'lsangiz, baxtsizligingiz shuncha kattayib boradi. Endi umuman Allohni tanomaydiganlarning ahvolini tasavvur qilib ko'ringlar. Allohni zikridan yuz o'girish, Allohni eslatmasidan, dinidan yuz o'girishlik. Birodarlar, buni ham bir ko'rinishlari bo'ladi.
kimdir umuman dinni esdan chiqargan bo'ladi. Umuman hidoyat bilan ishi kori yo'q, mutlaq unutgan. Endi buning baxtsizligi, shaqovati shunga yarasha bo'ladi. Yana kimdir dindan unchalik uzoqlashmagan. Aqidasini biladi, Allohning yakkaligini biladi. Qiyomatda hisob kitob borligini biladi, ammo shariatning hukmlariga beparvo. Namoz o'qimaydi, roza tutmaydi, yolg'onni ko'p gapiradi. Endi buning shaqovati shunga yarasha. Qonun. Kim meni eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta u uchun tang baxtsiz hayol bo'lur. Atrofimizdagi odamlarga bir qaraylik-da, o'zini musulmonman deyotgan, kalimaga o'yman deyotgan, ahli qiblaman deyotgan odamlar. Ularni kuzatsak nimaga guvoh bo'lamiz? Ana shu birodarlarimiz ham baxtli bo'laman deb yurishibdi. Nimalardir qilyapti? To'g'rimi? Dunyo matoqsi ko'p bo'lsa, pulim ko'p bo'lsa, baxtli bo'laman deb o'ylayapti. Aksar odamlarning kallasidagi tushuncha shunaqa. Uni baxtli bo'lishligi nimaga bog'liq faqat? Pulga bog'liq. Shu tasavvur to'g'rimi? Shu tushuncha qayerdan kelib qoldi bizga? Ha, Robbimiz Alloh azza va jalla Odam alayhissalom yerga tushirib, meni hidoyatim keladi, kim ushasa adashmaydi, baxtsiz baxtli bo'ladi, baxtsiz bo'lmaydi deb turgan bo'lsa. Qarang-da, Alloh taolo meni eslatmamdan yuz o'girganda hayoti tang bo'ladi deyapti. Bu deganichi, albatta kasal bo'ladi, albatta kambag'al bo'ladi, dunyosi qo'lida bo'lmaydi degani emas. Inson sog' bo'lib turib, qo'lida millionlari bo'lib turib ham tang hayot kechirishi mumkin. Ma'qulmi? Ha, buni muqobilida ikkinchi oyat bor. Man amila solihan min zakarin aw untha. Erkakmi, ayolmi, mu'min bo'lgan holida solih amal qilsa, falanuhiyannahu hayatan toyyiba dedi Alloh. Biz unga pokiza hayotni beramiz deydi. Endi pokiza hayot degani albatta boy bo'ladi, sog'lom bo'ladi, sefarzand bo'ladi emas. Kambag'al bo'lib turib ham pokiza hayot kechirish mumkin inson. Farzandi yo'q bo'lib ham pokiza hayot kechirishi mumkin. Mana shu dunyo matohi qo'lida bo'lmay turib ham inson saodatda yashashi mumkin. Qachon? Allohni eslatmasdan yuz o'girmagan bo'lsa. Shuning uchun bugungi darsimizning mavzusi hayot nima ekan? Iymon ekan. Iymon bu hayot degani. Mo'min kishi bunaqa torlikda yashamaydi. Chunki Robbiga iymon keltirgan bo'ladi, qalbi doim keng bo'ladi. Mana Banu Isroil payg'ambarlar tarixiga murojaat qilamiz. Ana shu 600 ming yoki undan ko'proq bo'lgan yahudiylarni bir necha asrlik qullikdan Musa alayhissalom yetalab olib chiqib ketdi. Dengizni oldiga borishganida orqa tomondan Fir'avnning qo'shini keldi. Shunda qalbi Allohdan uzoq bo'lgan, iymoni zaif kishilar nima deyishdi? Inna la mudrakun, bo'ldi, yetib kelishdi. Tamom bo'ldik, tugadik deyishdi. Lekin Musa alayhissalom nima dedi? Kalla Inna ma'a robbi sayahdin. Yo'q, Robbim men bilan albatta yo'l ko'rsatadi. Mana shunday tang nochor holatda ham qalbi Allohga suyangan, iymoni komil bo'lgan odam nima deyapti? Robbim men bilan yo'l ko'rsatadi. Shu yerda siqilib sahr bo'lib qolishi mumkin inson. Lekin mo'min nima deydi? Alloh aytgani bo'ladi deydi. Mashhur psixolog olimlardan hisoblangan zamonamizdagi doktor Karl o'zini ruh borasida izlanishdagi zamonaviy inson kitobida shunday deydi. Diqqat qilinglar-da, hozir men faqatgina oyatdan yoki shar'iy ma'nolarda aytgan bo'lsam, mana dunyo odamlari, ana shu musulmon bo'lmagan psixologlarda gapirgan gapini mana o'qib beraman, eshitinglar. Mavzuimiz nima edi bugungi? Iymon hayot demakdir. Hayot bu iymon. Iymoni bor odamma hayot hayot. Iymoni yo'qda hayot hayot emas. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Alloh taolo hayot demayapti ularni hayotini. والذين كفروا kofir bo'lgan insonlar يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام. Xuddi chorva hayvonlari singari yeydi, chorva hayvonlari singari ne'matlanadi, boradigan joy jahannam deyapti. Birodarlar, ularning mashinalarini dunyoviy maishati hayotini zo'rligini ko'rib turib, mashinalarda hayoti zo'rda, qara o'n qara, bitta mashinasi chizilib qolsa sirasi yangi olar ekan, 30 ming yurgan mashinani eski der ekan, mana hayot deyekanlar, iymonli hayot nima ekanligini bilmaydida.
Ana şu psikolog aytadı. 30 yıl davomida qabulimga dünyanın türlü taraflaridan odamlar kelishdi. Kuchli psikolog. Yuzlagan bemorlarni davoladim. Ularning ko'pchiligi o'rta yosh, ya'ni 35'ten yuqori edi. Ularning orasida o'z muammosini dini asosda hal qiladigan bironta ham odam yo'q edi. Hayotida bo'layotgan muammolarni din bilan iymon bilan hal qiladigan bittasi ham yo'q. Nimaga muammoga keldi bular? Nimaga psixologga kelyapti? Chunki iymoni bo'lganida psixologga bormasdi. Nimaga psixologga borasan, aytchi? Domlaga ke, domla mana qa problem bo'lyapti. Nima tavsiya qiladi shariatimiz? Shariatimi demin deyilgan. Alloh taolaning taqdiri rozi bo'lishing kerak. Shukr keltir, Alloh taolo senga musibatni bir narsani olib qo'ygan bo'lsa, Alloh undan kattani kechagi evaz Allohdan ana psixologi. Mana endi dunyoda ko'zga ko'ringan psixolog aytayaptiki, ana shu yuzlagan odamlarni aksariyat 35'ten tevada, o'rta yoshdagi rasa kuch quvvatga to'lgan payti, ularning ichida birontasi ham yo'q iymon bilan muammosini hal qiladigan. Yana bu psixolog aytadi. Shuni aytish mumkinki, bularning barchasi kasal. Chunki ular din, iymonli insonlarga ato qilgan narsani yo'qotishgan. Haqiqiy iymonni tiklab olmagan kishi aslo shifo topa olmaydi. Haqiqiy iymonni topmagan, tiklamagan odam shifo topa olmaydi, deyapti. Bizda bormi haqiqiy iymon? Bizda susayib turadi. Domlalar gapirganda zo'r bo'lib qolamiz. 3-4 kun o'tgandan keyin susayib ketadi. Va bu normalni odamlar shunaqa bo'ladi o'zi. Chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam oldiga Hanza roziyallohu anhu bilan Abu Bakr Siddiq kelishgan. Sizni oldingizda boshqacha olamiz, uyimizga borganda boshqacha bo'lib qolamiz deganda payg'ambarimiz aytganlar, "Lekin sa'atan fa sa'atan." Agar meni oldimdagi holat bilan ko'chada yura olganinglarda, iymoni shunday bir cho'qqisiga chiqqan holatda farishtalar ko'zingizga ko'rinar edi va qo'lingizga qo'llarini berib ko'rishar edi. Lekin gohida unday, gohida bunday bo'ladi dedi. Demak, psixologini gapini qarang. Inson haqiqiy iymon degan narsaga ega bo'lmasdan turib shifo topa olmaydi deydi. Oyatni qaytaramiz. Astagfirullah. Va man a'roda an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta uning uchun tang baxtsiz hayot bo'lar dunyoda. Va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Oxiratda uni ikkala ko'zini ko'r qilib tiriltiramiz deydi. Oyatni o'qiymiz. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Allohga shirik qilganlari sababli kofirlarning dillariga qo'rquv solajakmiz. Qarang, Allohga shirk keltirgan, Allohga iymon keltirmagan kofirlarning qalbiga Alloh qo'rquv solib qo'yadi. Doim qo'rquvda. Global potepleniya qo'rquv. 12-12-12 qo'rquv. Yana nima qo'rquvlar bor? Dollarning kursi. Koronavirus, yana nimalar bor? Bular doim qo'rqib yashaydi. Mo'min nima deydi? Hasbunalloh va ni'mal vakil deydi. Peshanamizga yozganidan oshchasi bo'lmaydi deydi. Ishonib aytyapsanmi faqat shu narsani? Yuragingni tag-tagidan aytyapsanmi shu narsani? Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay? Yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Agar mana shu iymon sizning qalbingizda bo'lsa, siz baxtli insonsiz. Pulingizni qanchaligi muhim emas bu yerda. Oyatni o'qiymiz. Kim meni eslatmamdan yuz o'girsa, bas uning uchun tanglik hayoti bo'lar va biz uni qiyomat kunida ko'r holda tiriltiramiz. Mana endi dunyoda tang hayot kechirib, ezilib, bo'g'ilib, pachag'i chiqib yashagan odam qiyomat kunida ko'r bo'lib tirilib turib aytadiki, "Qola robbili mahashatani a'ma va qad kuntu basira." Parvardigor, nimaga meni ko'r qilib tiriltirding? Men ko'rardim-ku dunyoda. Alloh javob beradi. Qola kadalika atatka ayatuna fanasitaha va kadalika al-yawma tunsa. Alloh aytdi. Shunday. Biz senga bizning oyat mo'jizalarimiz kelganida ularni unutding. Bugun sen ham ana shunday unutilursan. Allohni unutdi, Alloh ham qiyomatni unutib qo'ydi. Alloh aytayapti davomida, haddan oshgan va Parvardigorining oyatlariga iymon keltirmagan kimsalarni mana shunday jazolaymiz. Dunyoda tang hayotni beramiz. Oxirat azobi esa shak shubhasiz qattiqroq va uzunroqdir.
Xulosalaylik. Demek iman bu hayat. İman bu hayat. Hayat bu iman. İmanı yok adamın hayatı hayatmaz. İmansız adamların hayatını Allah Ta'ala hayvanların hayatı yok şey yaptı. Kim Allah'ın esletmesinden, dininden, şeriatten yüzü girse, onu bu dünyadaki hayatı tank buladı. Muhimmez bu lukhançalıya. Kalpteki gamını, kaygını, ıstırabını, havatını fakat ve fakat iman ketkizi alıyordu. Buradalar, nefsini fakat iman pakliydi. İman hursan kıladı. İmansız hayatta tamı yok. Fakat insan hayatta imanı bulan saadet topadı. Xulosa, hakiki saadetini topuş için insanın iman gerek. Eğer insan Allah'ını tanımasa, iman kiltirmese, Rab'de bilmese, dünyanın meşakkatları, kişenleri, zulmet, felaketlerden kurtuluşunu yaganıyor buradalar, özünü katıl kılıçı da düşünüyordu. Şeytan geldi de, karz bu kaldı, özünü öldürsen kurtulasan deydi. Bu tuhumat ki kaldı, buhtan ki kaldı, musibet ki kaldı, kulası başı gibi bir sınav keyende, şet öldürmesin kurtulasan deydi. İnsan Rabbisini tanımasa, iman keltirmegen bosa, onu hayatı da üstüge gerekken, meşakkatlar, zulmetler, felaketlerden kurtuluşunu bitti yolu var, özünü özünü katıl kılıçı da biladı. Çünkü kareler de, bana şu suicide deyiladi, insan özünü özü katıl kılışı. Bana şu statistikini karediyen bu siz, birinci oranlarda ana şu garb memleketleri turadı. Müslüman memleketlerde karasız ahirede turadı. Yine ana şu birinci oranda turgan garb memleketlerin içi de hem Skandinavya ülkeleri turadı. Avrupa'nın turmuş tarzı balant mı? Ana şu Avrupa'nın özünü hesap kitabı boyacağım, ölçeği boyacağım. İşte Şivetsiye, Finlandiya, Norveçliler en boy memleket hesaplanadı. Bekarçıları 700 bin dolardan pasobi aladı. Zorakken ha? İşte borgen ülkelerimiz her bir yerken, magazinge getirip şikolata açıp yeseyiz, konulama açıp deseyiz, pulamasakken. Zorakken mi? Yep çık, yeseyiz, inlemesakken. Şu derecede zor. Şimdi, manaşaka turmuş tarzı balap boyan şu yurtlarda, özünü özü öldürgenlerde sonu başka memleketlerden ençe balap. Demek buradalar saadet bu magazinde toldurluğu aileydi kapitaligimiz. İman eken. İman eken. İman hayattır. Hayat imandır. İmansız hayat baksızlıkını nek özü. Allah'ın menhecinden çıkıp gitken dinsizler daim mehnet meşakkat dostu buladı. Korku, vahime sayesi de buladı. Düşkünlük ve ümitsizlik sayesi de ömür geçirdi. Onlar hemen şuna kadar böyleşerdi hayatını. Hayatını şundan ibaret de bilişerdi. Allah Ta'ala ayet edildi onlar hakkında. Estağfirullah. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ Huddi avval başta iman keltirmeyenler kabi dil ve gözlerini aylantırıp koyuyoruz. Ve öz tuğyanları da adaşıp, ulaşıp, yürgen halları da terk kılıyoruz. Şunun için braderler, bu alem için Allah'tan özgü ilah yok ekenliği iman keltirişi vakti geldi. Asırlar davomida ortirilgan mashaqqatli ve uzoq tajribalardan keyin aql sanamlarning xurofat ekanini, ateizmning yolg'on ekanini tan olish vaqti keldi. Anbiyolar to'g'ri so'z, Alloh taoloning haq ekanini tan olish vaqti keldi. Mulk va saltanat faqatgina Allohning ekanini tan olish vaqti keldi. Alloh har narsaga qodir ekanligini tan olish vaqti keldi. Bu olam, bu insoniyat Allohga suyanishli kerak. Qoida. Seni saodatin, xotirjamligin ve rohatin imoningning quvvati yoki zaifligiga qarab bo'ladi. İmoning qancha quvvatli bo'lsa, saodatin, xotirjamliging, rohating ham shunchalik quvvatli bo'ladi. Agar zaif bo'lsa, zaif bo'ladi. Mana endi bu oyatning muqobilidagi ikkinchi oyat. Kim meni eslatamdan yuz o'girsa, unga tang hayot bo'ladi. Endi buni muqobilida. Astagfirullah. Men amila salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'malun. Erkek mi ya ayol mı kimde kim mumun bugün halıda biron yaxshi amal kılsa bas biz unga pokiza hayat ato etirmiz ve ularını özleri kılıp ötken amallardan çiraylı roh ajr savoblar bilan mükafatlaymiz.
Demek ki saodat topishlikning eng asosiy sharti Allohga bo'lgan iymon. Bu isbot talab qilmaydigan haqiqat. Ammo Allohga iymon keltirmagan, Allohga ishonmaydigan odamlarga, bunaqa xazinaga ega bo'lmagan odamlarga saodatga olib boradigan har qancha sabablar o'rgatsang ham, har qancha ma'lumotlarni bersang ham, har qancha maslahatni ko'rsatsang ham, ularga buni foydasi bo'lmaydi. Undaylar bu maslahatlardan foyda olib baxtli bo'laman demasin. Chunki yana qaytarib aytamiz, saodatning asosiy sababi Allohga bo'lgan iymon. Saodatning sabablarida dars o'tyapmiz mana. Shu sabablarga biz amal qilamiz, biz saodat topamiz. Inshaalloh, chunki iymonimiz bor. Endi xuddi shu sabablarni iymoni yo'q odam qilsin, unga asqatmaydi. Chunki bu sabablar iymoni bor odamlar uchungina ishlaydi. Demak, saodatning sharti Allohni Rob deb tan olish, Muhammad alayhisolamni payg'ambarim deb tan olish, islomni dinim deb tan olishlik. Erkakmi yo ayolmi, kimda kim mu'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, bas biz unga pokiza hayotni ato etamiz. Demak, inson Alloh va'da qilgan mukofotga erishishlik uchun ikkita narsa kerak bo'lyapti. Birinchisi iymon, ikkinchisi solih amal. اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُوا لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّ Albatta iymon keltirib, yaxshi amallar qilgan zotlar uchun Rahmon do'stlikni barqaror qilur. Iymon bo'lsin, amal bo'lsin. لَهُمُ الْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ Ular uchun dunyo hayotida ham, oxiratda ham xushxabar bordir. Hayot bu iymon degani. Iymon degani bu hayot degani. Pokiza hayot kimda bo'ladi? Iymonli odamlarda. Allohni yakkaligiga iymon keltirgan, Robbisining va'dasiga aniq ishongan, qalblari Parvardigoriga muhabbatli bo'lgan, adashish va aynishdan pok bo'lgan insonlarda bo'ladi. Mana shu sifatlarga ega odamlar falokat vaqtida xotirjam bo'ladi, qazo oldida qalblari sokin bo'ladi, qadarga taqdirga rozi bo'lishadi. Binobarin saodatli bo'lishadi. Shuning uchun ular baxtli bo'lishadi. Shuning uchun ular yuqoridagi oyatda aytilgan pokiza hayotga erishishadi. Chunki ular Allohni Rob deb, islomni din deb, Muhammad alayhisalomni o'zining nabiyisi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakot. Xudo xolasi yaxshi bo'ladi onajon, xafa bo'lmang. Bu ham Allohning sinovi. Allohdan tilaylar inshaalloh. Allohdan tilab turasiz onajon. Siqilmang. Xudo xolasa hayot oldinda inshaalloh. Alloh shifo bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli dindoshlar, hurmatli qirg'iz elim, hurmatli aka-uka, opa-singillar, mana biz Allohning izni bilan mana bugungi manzilimiz Jalobod shahri dachaga chiqdik. Dachaga chiqqan sababimiz shu onajonimiz juda ham betob 3 marta insult bo'lgan mana shu holatga kelib qolgan onajonimiz mana Odil akamiz turmush o'rtog'i shu kunga davr uje kuch ham hamda mablag'i ham yetmay qolgan dori-darmonlariga chunki kimni quloq ochiq bo'lsa sahih insonlar opa-ukalar chunki bee'tibor bo'lmasdan befarq bo'lmasdan shu onajonimizga kim yordam bergisi kelsa mablag' tarafdanmi yo boshqa tarafdanmi yordam bergilar kelsa mana bismillah biz Jalobod shahridamiz xudo xolasa biz nomerlarni yozib ketamiz xudo xolasa in bank nomerlarida telefon nomerlarida murojaat uchun kim yordam bergisi kelsa mana dachada Jalobod shahrida shu onaxonim juda ham betob 3-chi marta insult bo'lishi Odiljon aka qanday bu holatga kelib qolgan shuni aytsangiz. Biz saxrda boshlandik da xolosh. Saxrda. Serios pechina oldi. 6 marta biroz oldi. Serios pechina. Serios pechina. 6 marta biroz oldi. O'tdi oldi, jigarda oldi. Oxirida endi kuch yetmay qoldi. Oldi. Alloh shifo bersin akajon. Qanchancha yordam ham bo'lyapti edi. Sizlar sabringlarga. Endi oxiri kuch yetmay qoldi. Bu Inshaalloh, xudo xolasa yordam beramiz. Bir yordam bo'ladi. Bu bir litsenziya oxirgisi. Onajon, onajon yig'lamang. Oyliqqa qarab o'tiribsiz endi.
Hurmatli qo'li ochiq inson aka-ukalar, opa-singillar. Ko'rib turuvchilar sharoitda juda ham og'ir. Bunga chidab o'tirish o'zi qiyin. Bu ona jonimizni qaraydigan farzandlari ham mayda ekan, juda ham qiyin ahvolda. Odiljon akam yo produktasiga yetkiza olmayapti, yo dori darmoniga yetkiza olmayapti. Onaxonni tashlab ketsa, qaragani odam yo'q. O'zi ishda kunda, o'zi tozalikda ishlar ekan. Akamizdan Alloh rozi bo'lsin. Sharoit shu. Kim yordam bergisi kelsa, bemalol telefon qilib, menmanglar tashlab ketamiz. Sizlarga bergan ehsoninglar albatta onajonimizga yetib boradi, Xudo xolasa. Shu kunlarda Xudo xolasa klinikaga yotqizishga harakat qilamiz hammamiz birgalikda. Bizni kuzatib boring, duo qilib turinglar. Allohdan so'raylik. Mana hurmatli dindoshlar, ko'rib turibsizlar, onajonim juda ham og'ir holatda. Kimdir yordam bergisi kelsa, biz telefonlar raqamlarimizni qo'yib ketamiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilsangiz bo'ladi. Bizning manzilimiz Jalolobod shahar. Onajonimizni yashayotgan joyi dachada. Atroflari ochiq. Mana ko'rib turibsizlar, tomlari shifer yopilmagan. Mana bugundan sovuq tushdi, ko'rib turibsizlar, yomg'ir yog'di. Qirg'izistonda cheka-cheka joylarda qor yog'di. Shunga be'tibor bo'lmanglar iltimos. Onajonimizga yordam beraylik barchamiz. Hammamizni ona tutgan. Befarq bo'lmanglar iltimos. Xudo xolos. Xudo xolos, yaxshi bo'ladi, Allohdan tilab turamiz. Xudo xolos, yaxshi bo'ladi, Allohdan tilab turamiz.